Of savda o internet magazinlerimiz. Semir kılıç için jenşin maksul oldu. Samyun Van var. Jenşin maksul olduğunu harit kılasız. Ve bura oda 7-10 kilogram geçe. Tabi ilk olatı viz oluşunuz mümkün. Minoksidin maksul oldu. Aparatlar bulan bir geliydi. Harit kısanız 2 oda sokoluğunuz 0'dan 50-60% geçe çıkarı verildi. Meda kurtudan 100% halos bulaman da gayesi olduğu için Mısır beşler çıkarılgan bendeks maksul oldukları hasatını davola ve cinsi zayıflıydan olsat buluş için asalni pastalari bor, semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun cho'rni pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Astagfirullah. Va in tawallaw fa'lamu anna Alloha mawlakum ni'mal mawla va ni'man nasir. Agar kofirlar iymondan yuz o'girsalar, bas, ey mu'minlar, bilingizki shubhasiz Alloh hojangizdir, mavloyingizdir. U zot na qadar yaxshi hoja va na qadar yaxshi yordamchidir. Keyingi oyat. Astagfirullah. Va'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla va ni'man nasir. U sizlarning hojangizdir, mavloyingizdir. U zot na qadar yaxshi hoja va na qadar yaxshi madadkordir. Keyingi oyat. Muzoh bo'lib vorid bo'lgani ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Bunga sabab, ya'ni Allohni mu'minlarga yordam berishiga sabab Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homiysi ekanligi, kofirlar uchun esa hech qanday homi yo'q ekanligidir. Qul lan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana va alallohi falyatawakkalil mu'minun. Ayting, ey Muhammad alayhissalom, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur. U bizning hojamizdir, mavloyimizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohgagina suyansinlar. Al-Mawla, Al-Wali, do'st, hoja, homi, yordamchi, madadkor. Al-Wali, Al-Mawla. Mawla so'zi o'zi asli hojaga, sayyidga, rahbarga boshliqqa nisbatan ham ishlatilinadi va uni aksi bo'lgan ikkinchi tomon, past tomonga ham ishlatiladi. Arab tilidagi bir ajib kalimalardanki ikki tomonga ham ishlaveradi. Bir kishi o'zini qulini ozod qilib, unga bir ozodlik, hurriyat bergan bo'lsa, aytadiki, bu meni mavloyim deydi. Demak, ozod bo'lgan qulga ham mavlo deb ishlatilinyapti. Endi boyagi ozod bo'lgan qul o'zini sayyidiga qarab turib, bu kishi bizi mavloyimiz deydi. Tushunarliki, ikki tomonga ham ishlar ekan bu kalima. Endi biz Alloh taolaning al-mavla, al-vali, hoja, do'st, madadkor, yordamchi mana shu ismini dars qilamiz inshaalloh. Insonning tabiatida dinga bo'lgan ehtiyoj bor. Xuddi suvga, ovqatga yoki havoga bo'lgan ehtiyoj kabi. Alloh taolaning mana shu go'zal ismi bizni bir mavzuga yetaklaydi. Bu mavzu dindor bo'lishlik. Inson dindor bo'lmay iloji yo'q. Chunki inson zaif qilib yaratilgan, tabiatida ojizlik, zaiflik bor. Kimgadir yoki nimagadir suyanish kerak, kimgadir nimagadir sig'inish kerak, kimdandir yoki nimadandir yordam talab qilishlik kerak. Inson zaif. Alloh azza va jalla insonni mana shunday zaif bo'lib yaralishini xohladi. Insonni zaif qilib yaratishini xohladi. Mana shu insonni zotidagi zaiflik nuqtalari. Birinchisi, zaiflik. Inson zaif. Va xuliqal insanu zaifa. Inson zaif qilib yaratildi. Mana shu zaifligi uni foydasiga. Hammamizga ma'lum, bir qimmatbaho bir stanovni tasavvur qilaylik, falon pulga kelgan, kuchlik, o'ta qimmat, juda ko'p bir ishlarni bajaradigan stanovni tasavvur qilaylik, tokir stanovini. Shuni elektr toki bilan ishlaydi, bilamiz hammamiz. Shu elektr toki keladigan joyida kichkinagina bir zaifroq bir qismni qo'yib qo'yadi, detalni bizda tilda aytganda, bu predahnetil deyiladi. Xullas, agar elektr toki birdaniga kuchayib ketsa, tok birdaniga ko'tarilib ketganda kuch shu predahnetilga keladi-da, shu kuyib qoladi va mana shu zaif joyi stanovni sog' qolishligini ta'minlaydi. Demak, shu predahnetil shu stanovdagi eng zaif qismi va mana shu zaif qismi bo'lishligi kerak stanov sog'lom qolishligi uchun. Xuddi shunga o'xshagandek, Alloh subhanahu va taolo insonni tabiatiga mana shu zaifligini joyladi, halok bo'lib ketmasligi uchun.
Shu zaifligi uni Allohga muhtoj qiladi, Allohga yetaklaydi. Agar inson bolasi kuchli, quvvatli qilib yaratilganida o'zini shu quvvatiga suyanib, o'zini behojat his qilardi. Shu behojat his qilishligi uni halokatga, baxtsizlikka yetaklardi. Endi zaif bo'lsa-chi? Mashaqqat kelganda, musibat kelganda mana shu zaifligi ishlaydi-da, Robbisiga qaytadi. Va mana shu qaytishligi bilan, shu zaifligi bilan saodat kelishadi. Ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ilalloh. Alloh taolo aytayapti, "Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar." Ya'ni sizlar Allohga faqirsizlar. Sizlar zaifsizlar. Odam bolasi zaif, demak Allohga muhtoj bo'ladi. Agar quvvatli bo'lganda o'zini behojat his qilib qolardi. To'rt tomoni qibla bo'lgan, qayoqqa qo'lini uzatsa yetayotgan bir boy badavlat sog'lom odam, mansabi ham bor, puli ham bor, sog'ligi ham bor, hamma yo'g'i bor. Shu odamni Alloh deyishi ko'proqmi? Yoki kasal, kambag'al, notavon, hojati ko'p odamni Alloh deyishi ko'proqmi? Kalla innal insana layatgha arra'ahu istaghna. Robbimiz aytadi, darhaqiqat kofir inson o'zini boy, behojat ko'rgach, albatta tug'yonga tushar, haddidan oshar. Demak, siz bilan bizdagi nuqson, kamchilik, yetishmovchilik, ojizlik bu o'zimizni foydamizga ekan. Toki nima qilaylik? Allohga bo'lgan muhtojligimizni esdan chiqarib qo'ymaylik. Insonda jasadidagi bitta a'zosi ishlamay qolsa bo'ldi, hayoti turgan bitgan azob mashaqqat bo'lib qoladi. Pochkasi to'xtab qoldi ishlashni, ikkalasi nima bo'ladi? Ishib ketadi. Oshqozoni hazm qilmay qo'ydi. Nima bo'ladi? Tugaydi. Inson mana shunday ojiz, zaif qilib yaratildi va bu narsa uni foydasiga bo'ldi. Lekin bu narsaning hikmatini tushunmagan inson nimaga shuni aqlodi ekan? Shu og'imidan qilib qo'ysa nima bo'ladi ekan Alloh taolo? Nima keragi bordi shuncha dard mashaqqatni? Hammani boy badalat qilib qo'ysa bo'lmasmikan degan johilona befahm savollarni beradi. Lekin Alloh taolo hakim zot, u bizi mavloyimiz, bizi do'stimiz, hojamiz, bizi yaxshi ko'radi. O'shuning uchun zaif qilib yaratdi. Chunki aytayapmiz, inson agar behojat bo'lsa, tug'yonga ketadi. Demak, bizi zaif bo'lganligimiz, birodarlar, Robbimizning bizga bo'lgan fazli marhamatidan bo'ldi. Mana Alloh taolo Qur'onda aytadi. Astagfirullah. Va laqad nasarakumullohu bi badrin va antum azilla. Alloh axir Alloh Badr jangida kuchsiz bo'lsangizda sizlarni g'olib qildi-ku. Badr g'azotida 314 ta musulmon kishi qatnashdi musulmonlardan. Mushriklardan 1000 ta keldi. Musulmonlarning adadi oz. Ular quvvatiga suyanadigan holatda emas, Robbisiga iltijo qilishdi. Sizlar zaif bo'lsanglar ham yordam berdimmi? Zaifligi Alloh deyishiga sabab bo'ldi. Endi Hunayn kunida-chi? Hunayn jangida Makkani fath qilgan 10 ming qo'shin keldi. Ularga qo'shimcha Makka ahlidan, yangi islomni qabul qilgan kishilardan 2 mingta qo'shildi. 12 mingta qo'shin Xavozin bilan jang qilgani Hunaynga chiqib ketyapti. Shunda musulmonlar o'zlarining adadini kattaligiga suyanib qolishdi. Quvvatiga, sanog'iga suyanib qolish. Hatto Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, la nughlab min qillati" vardi. Ya Rasululloh, agar mag'lub bo'lsak ham adadimizning ozligidan, ozligi sababidan mag'lub bo'lmaymiz. Boshqa sabab bilan mag'lub bo'lishimiz mumkin, lekin adadimiz katta deb tur. Hatto Abu Bakr Siddiq o'zini qo'shinni, askarni sanog'iga suyanib qo'ydi. Behojat bo'lib qoldi-da. Alloh taolay aytadi: "Astagfirullah, va yawma Hunayn" iz a'jabatkum kasratukum. Alloh sizlarni ko'p o'rinlarda g'olib qildi. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rur qilib qo'ygan edi. Ammo u sanog'ingizning kattaligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi. Badrda ozidi, Allohga ehtiyoji bor edi, zaif edi, foydasiga bo'ldi, g'alaba keldi. Hunaynda sanog'i katta bo'lib, o'zlarining quvvatiga, sanog'iga suyanib, Allohga muhtojligini ozroq ko'rib qolishdi, mag'lub bo'lib qolishdi. Demak, birodarlar, biz zaif bo'lib yaralganmiz. Zaifligimiz bizni foydamizga. Insonni Alloh taolo zaif qildi. Va xuliqal insanu zaifa. Zotan inson ojiz, zaif qilib yaratilgandir. Mana qaranglar-da, mana hozir 40 minut ma'ruza qilsam, 30 minut o'tgandan keyin bu yoqqa ham boshlaysizlar, bu yoqqa ham boshlaysizlar. Nimaga? Zaifsizlar-da. Oyog'ingiz tolib ketadi.
belilari qatib ketadi, uyushib ketadi. Mana shu zaifligimiz bizni foydamiz ekan. To'g'rimi? Esdan chiqaruvchiligimiz bu nuqsonmi bizdagi? Nuqson. Bu foydamizgami, zararimizgami? Foydamizga. Parvardigor esimdan chiqib qolmasin deb Qur'onni ko'proq takrorlaymiz. Qarang, Robbisini tanigan, Robbisini tanigan mo'min banda uni ustiga kelayotgan musibatlarni ham, uni ustiga kelayotgan bizning tilda minuslarni ham o'zi asli plus ekanligini anglay olar ekan. Bu meni foydamga der ekan. Ammo Allohni tanimasa-chi? Inson zaif qilib yaratildi. Zaifligining ikkinchi nuqtasi inson shoshqaloq. Inson shoshqaloq. Astag'du billah. Va yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil-khayr va kana al-insanu ajula. Shoshqaloq. Inson Allohdan yaxshilik so'rab duoyi xayr qilgani kabi goho siqilgan paytlarida yomonlik tilab duoibat ham qilur. Inson mana shunday shoshqaloqdir. Jonim olib qo'yormaysanmi dedi, ozgina qiynalib ketsa. Dardidan. Qarzidan yoki boshqa ko'chadagi muammosidan siqilib jonidan to'yib ketgan nima deydi? Za что мне это deydi. Qaysi qilgan gunohim uchun deydi. Shoshqaloq inson. Inson bolasi tezda bo'ladigan narsani yaxshi ko'radi. Tezroq pul topsa, tezroq bir maqsadiga yetsa, darroq bo'ladigan narsalarni xush ko'radi. Odamlarning aksariyati shunaqa. Shuning uchun oxirat nima emas, shu dunyoningla g'ami bilan yashaydi odamlarning ko'pchiligi. 30 ga kirganingda o'sha pul seniki bo'ladi desa, 30 ga kirishing juda ham qiyin bo'lib ketadi. 30 masalan 18 ga kirganingda deydi, bankdagi shotingga deydi, seni pulingga o'tadi deydi. Desa hech 18 ga kira olmaysan-da. Chunki nima qilyapsan? Shoshilib. Shoshqaloqlik bu yaxshi narsami, yomon narsami? Yomon narsa. Bu insonni tabiatidagi zaif nuqtalardan bittasi. Qarang, mana oqil inson ertaga uning ustiga keladigan narsani tayyorgarligi bilan yashaydi. Masalan, bu dunyoda 50 yil, 60 yil, 70 yil yasharsiz, ketasiz. O'lim hammaning ustiga kelishligi haq, bunda nima yo'q? Shubha yo'q. Oqil odam ustiga aniq keladigan kunga tayyorgarlik ko'radi. Bundan ko'ra oxiroq inson bo'lmaydi. Inson keyin hovlini yaxshi ko'radi, qimmat mashinani yaxshi ko'radi, go'zal ayolni, naqd huzur halovatni. Tezroq yetishligiga harakat qiladi. Ehtimol bu narsa unga nima qilar? Zarar qilar. Hozirgilar, yoshlar shunaqa bir ruhda tarbiya topyaptiki, ehtimol avvalam shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak edi. Hamma narsani zudlik bilan bo'lishini xohlaydi. Unaqa bo'ladimi? Unaqa bo'lmaydi. Chunki Alloh azza va jalla bu olamni necha kunda yaratdi? Hani Alloh taolo qodir emasmidi bo'ldi bo'ldirib qo'yishlikka, lekin bosqichma bosqich qildi. Shundan ko'raylikki, hech qaysi narsa tez bo'lmaydi. Shuning uchun odam bolasi shu dunyoni o'zigina emas, o'limidan keyingi narsani tanlasa, Allohning nazarida hurmati ziyoda bo'ladi. Chunki tabiatiga xilof ish qilyapti-da u. O'zi shoshqaloqida naqdni yaxshi ko'rardi, lekin naqd qo'yib oxiratnikini ustun qo'ygani uchun Allohning nazarida hurmati ziyoda bo'ladi. Payg'ambarimiz aytganlar, o'zini nafsini sindirgan va o'limdan keyingi narsa uchun amal qilgan kishi haqiqiy xushyor kishidir. Endi ojiz kishi kim? Nafsini havosiga bo'yinsunib turib, Allohdan umid qilgan kishi. Biz oqilmizmi, ojiz bo'lamizmi? Qana bo'lamiz? Biz oqil bo'lishimiz kerak. Insondagi zaif nuqtalardan zaif, shoshqaloq, uchinchisi betoqatlik, besabrlik. Astag'du billah. Innal insana xuliqo halua. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Ida massahu sharru jazua. Qachon unga yomonlik, kulfat yetib qolsa, o'ta besabrlik qilguchidir. Bir odam yomonroq kasalga gumon qilindida analiz topshirib kelaydi dedi. Analizni borib topshirdi, kechasi bilan uxlamaydi. Toqat qilmaydi. Nima bo'ldi ekan? Qana bo'ldi ekan? Bo'lamikin, bo'lmasmikin? Inson shoshib ketadi. Savdogarlar agar ishlab chiqarishga o'tsa, shoshqaloqligi ko'rinib qoladi. Chunki savdogarlar boradi, 10 ming dollarni olib keladi-da, bir oy ikki oyda sotadi, darrov 12 ming bo'ladi. Ishlab chiqarayotganlarda bu shoshqaloqlik bo'lmaydi. Chunki u ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish kerak. Bir.
tovarni sifatli qilish kerak 2, tarqatish kerak 3, xalq orasida bir ommaviy bo'lishni kutish kerak 3-chi, 4-chi yilga borganda foydaga ilashadi. Savdogarlarda nima bo'ladi? Qancha pul topamiz deydi. Shuning uchun ishlab chiqaruvchi bilan savdogarni farqlaridan bittasi shu bo'ladi. Savdogarlar ishlab chiqarishda ham yo'lga qo'yishimiz kerak, ko'payta mana. Olib kelib sotishni uddaladinglar 25 yil qoyil. Rahmat, buni ebladinglar, uddasidan chiqdinglar. Endi ishlab chiqarishlik qo'limizdan keladimi? Unga nima kerak? Bu ishlab chiqarish qilayotganlarga yomon yoqyapti shu gaplarim hozir. To'g'rimi? Mehnatda bu sabr toqat. Inson demak zaif, inson shoshqaloq, inson betoq. Kishi o'zini salomatligi haqida g'am qiladi. Rizq haqida g'am qiladi. Mana shu ikkita narsasiga kimdir tajovuz qilsa yoki bo'lmasam zarar yetkazib qo'yishligi mumkinligini gumon qilsa, nima qiladi? Allohga yig'laydi. Men do'koningni yopib turibman seni deydi. Men mana shu yerda do'konni yo'q qilaman desa, kimga yig'laysiz? Mansabdor aytdi-da uni. Nima deydi? Kimga aytadi? O'zi asli uni ishini yurgizadigan odam aytibdi, yopaman do'koningni deyapti. Kimga yig'laydi? Allohga yig'laydimi? Demak, mana shu shoshqaloqligi, besabrligi, zaifligi uni foydasiga bo'ldi. Alloh o'zining eshigini oldiga olib kelishini xohladi mana shu uni zaif nuqtalar bilan. Inson hojaga, mavloga muhtoj. Hojaga, mavloga. Astagfirullah billah va in tawallaw fa'lamu anna Alloha mavlakum. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Agar kofirlar iymondan yuz o'girsalar, bas ey mu'minlar, bilingizki, shubhasiz Alloh hojangizdir. Bizi hojamiz Alloh subhanahu va taolo. U na qadar yaxshi zot va na qadar yaxshi yordamchidir. Biz birodarlar mavloga, hojiga muhtojmiz, murabbiyga muhtojmiz, suyanadigan zotga muhtojmiz, taskin beradigan zotga muhtojmiz. Musulmon kishi mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi. Hamma ish o'zini hukmida, o'zini irodasida bo'lgan Robbisiga suyanadi. U bugun mansabda bor, ertaga yo'qolib qoladigan odamga suyanmaydi. U puliga suyanmaydi, chunki bugun bor, ertaga yo'qolib qolishi mumkin. Sog'ligiga suyanmaydi, Alloh bergan bo'lsa, ertaga olib qo'yishi mumkin. Haqiqiy suyanilish kerak bo'lgan zotga suyanadi. U mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'buduhu va tawakkal alayh. Juda ham ajib narsa bor shu yerda. Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur, unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Ya'ni Alloh taolo bizni o'ziga ibodat qilishga buyurishdan avval qalbimizga xotirjamlik berib qo'yapti. Hamma ish, bandalar meni qo'limda. Sen ibodatingni qil deyapti. Tushunarlimi? Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'ladi? Allohga aytgani bo'lsa, Allohga aytganini siz qiling. Ibodatni zo'r qilib qilib qo'ying. Yana bir marta o'qib beraymi oyatni? Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur. Bas unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Allohni qulchigini zo'r qilib qo'y, g'am qilma, Allohga suyanaver. Hamma muammoing, hamma mushkiling Alloh azza va jallaning qo'lida. Seni muammoga kirgizadigan ham Robbing, o'zingni qilgan xatoingni tufayli va undan chiqaradigan ham kim? Zora? Sen dedi, indam eshitib qilaver dedi. Unisi bunisi sassa indama dedi. So'ysa xo'p deb qo'yaver, diriktirmayin. Shu meni ishxonamda ishlayapsanmi? Men shu korxonani egasimanmi? Meni qo'limda hamma yo'q. Xo'p deb qo'yaver, men aytganim bo'ladi. Endi qarang. Shu rahbar sizga shunaqa deb tursa, siz shu rahbarni dilini olishlikka jur'at qilasizmi? Yo'q. Siz bu rahbarni emas, ustingizdagi kichkina nachalnikni ko'rinib olishga kirishasizmi? Yo'q. Chunki eng tevadagi nachalnik nima dedi? Otajon bo'ldi dedi. Mana yil oxirigacha turib tur, buni haydab. Desa bu, mana kichkina nachalnik so'kadimi sizni, uradimi, indamay turasiz. Alloh taolo aytayapti. Hamma ish meni qo'limda, ey bandalar, men mavloilarman sizlarni. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Meni qo'limda hamma narsa. Menga aytgan ibodatni qilinglar, menga suyaninglar. Bundan ortiq xotirjamlik bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bizi Robbimiz, Mavlo subhanahu va taolo mana shunday iloh, mana shunday zot. Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur, bas unga ibodat qiling va o'zigagina suyaning. Beruvchi ham o'zi, man qiladigan ham o'zi. Aziz qiladigan ham o'zi, xor qiladigan ham o'zi, boy qiladigan ham,
kambag'al qiladigan ham o'zi bo'lganidan keyin musulmon odam qalbi qanday xotirjam bo'lmasin? Birodarlar, mana shu narsa tavhid deyiladi. Alloh har bir ishda, har bir ism sifatlarida yagona. Odam bolasi bilgan bilimlarning eng afzali tavhid. Qaytaramiz. Odam bolasi ko'p narsani o'rganadi, ko'p narsani biladi. Lekin mana shu bilgan narsalarning ichidagi eng afzali nima ekan? Tavhid. Agar inson dunyoga kelib, dunyoda hamma sir asrorlarini, ilmini o'rgansa-yu, ammo la ilaha illallohni tushunmagan bo'lsa, tavhidni anglamagan bo'lsa, bu odam hech narsani bilmaydi. Chunki tanasidan ruhi chiqishligi bilan uni bilimlarini hammasi unga foyda bermay qo'yadi. Ammo tavhidni bilgan bo'lsa, unga asqotadi mana shu ilm. Eng oliy hoja, Mavlo bu Alloh subhanahu va taolo. Hamma narsani biladi. Doim biz bilan. Dushmanlarimizning qalblari ham Allohning qo'lida. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, dushmanlarni bizning xizmatimizga solib qo'yadi. Agar Alloh bizni yomon ko'rsa-chi, Mavloyimiz, eng yaqin odamlarimiz bizga dushmanlik qilishni boshlaydi. Demak, tavhidning ma'nosi mana shu. La ilaha illalloh. Alloh taolo iymon keltirgan zotlarning Mavlosi, do'sti, homiysi va hojasi. ذلك بان الله مولى الذين امنوا وان الكافرين لا مولى لهم. Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishligini sababi shuki, Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homisi ekanligi. Kofirlar uchun esa hech qanday homi, mavlo yo'q ekanligidir. Bizi birodarlar kitobimiz bor, suyanchig'imiz bor. Robbimiz bergan kitobda halol haromda ilmi bor. Nima mumkin, nima mumkin emas bor. Tunlari turib ibodat qilib duo qilamiz Robbimizga. Robbimiz duomizni ijobat qiladi. Tavba qilamiz, tavbamizni qabul qiladi. Hayotimizda tartib bor. Bizi mavloyimiz bor. Bizi hojamiz bor. Tushunarlimi? Bugun pivo ichish moda bo'lsa, pivo ichmaydi. Pivo ichib ketaveradi odamlar bor. Bugun choy ichishlik moda bo'lsa, choy ichib ketaveradi. Aroq ichishlik moda kelsa, aroq ich. Unaqa emas. Musulmon odamni nimasi bor? Mavlosi bor, boshqarib turgan. Ulchovi bor, miqyosi bor. Mana shu narsa Alloh taoloning bizga bo'lgan ulkan fazli marhamati. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadi: "Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastavun." Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz bo'lgan kimsa teng bo'larmi? Barobar bo'larmi? Hargiz bo'lmaslar. "Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun?" Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilurmizmi? Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Ustimizda mavloyimiz bo'lishligi ulkan ne'mat. Lillahil masalul a'la. Otasi tirik, onasi tirik bo'lgan farzandlarni hayotdagi ahvoli qanday bo'ladi? Mana shu ota-onasi yo'q bo'lgan farzandlarda ahvoli qanday bo'ladi? Siz aqlingiz yetmagan, siz idrok qilmagan, siz tushunmaydigan ishlar bor hayotda, yoshligingiz uchun, tajribasizlik uchun. Otangiz tushunadi, shu masala, sen shoshma deydi. Bu mashinani olmay tur deydi. Siz nima bo'lib ketyapsiz? Shoshqaloqsiz, betoqatsiz, tezroq oshinasi yetay deysiz, to'g'ri, sekinroq deydi. Chunki u mavlo biladida otasi bolasiga nima foyda, nima zararligini. Jamiyatda biladi obstanovkasini bizning tilda. Agar bizning ustimizda Robbimiz, mavloyimiz bor bo'ladigan bo'lsa, biz hech narsani yo'qotmaymiz, hech qanaqasini yutkizmaymiz. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Alloh naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi yordamchidir. Mana shu oyatni o'zi bizning qalbimizga xotirjamlik beradi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Mana o'tgan darsimizda Alloh taoloning qaysi ismini o'qidik? Ar-Robb, murabbi, tarbiyat kunanda. Bizga musibatni berib turib, Alloh bizni tarbiyalar ekan. Mana aytayapti Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz va siz uchun yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar qaysi narsa yaxshi, yomon sizlarga. Bilmaysizlar. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Mana o'z narsa senga yaxshi dedimi? Ramazonda roza tutish senga yaxshi dedi. Demak, yaxshi. Saharda turib tahorat qilib bomdod o'qishing senga yaxshi dedi. Garchi jasadimiz yoqmasa ham. Qiylanib topgan pulingdan qiridan birini zakotga berasan dedi. Biz tushunmayapmiz, nimaga beramiz? Lekin Robbimiz aytdimi? Mavloyimiz aytdimi? Bizga nima yaxshi, nima yomonligini o'zi yaxshi biladi.
Ayolların avratını yapıp yürüsün dedi. Erkekler közünü tiyip yürüsün dedi. Şari hılvatta kalmasın erkeğe, ayol namahram kalmasın bir tohanada dedi. Biz düşünmesliğimiz mümkün. Biz yoktırmasligimiz mümkün. Lekin Mavlayımız Allah Subhanahu ve Teala kime? Şu nasıl yakışmaz dedi mi? Rabbimiz bizden göre böyle uçurak. Makul mu? Biz soradık bir nesini, bilmedi. Demek bir akısta hikmeti var. Bir nesimizi Allah Teala koydu. Bizge yok muydu bu nesin? Bunun arkasında neması var? Hikmeti var. Çünkü Mavlayımız bizi yakış göredi. Rabbimiz bizi yakış göredi. Çünkü buradalar, Allah bir mumun benden yakış görse, onge hikmeti verir. Endi Alloh taolo kimga hikmatni bergan bo'lsa, haqiqatan ulkan, juda ham katta yaxshilikni beribdi. Xizr alayhissalom, Musa alayhissalom. Ikkalasi kemaga chiqishdi. Musa alayhissalom Xizr alayhissalomga shogird tushdi. Xizr alayhissalomdagi ilmni o'rganishligi uchun. Xizr alayhissalom aytdi, bir ish qilsam, o'zim sababini aytmagunimcha, nimaga bunday qildingiz deb so'ramaysan. Kemani teshdi. Kemani teshdi. Kemacını közü bilen kareylik. Kemacını kellesi bilen fikir kareylik. Payda buldu mu, zarar buldu mu? Biz hazır bilen miyiz Kur'an'da o ayetini bil yanıymış ki kıssana? Kemacını üç bettdeki halatı da ne mi buldu? Zarar buldu mu? Çatak buldu. Maş sapargi topgan pulumu indi kemanı remontiga, tamiriga sarfleyman dedi. Sıkıldı. Yaman buldu dedi. Endi hikmetini karaptırın. Nargi sahilge barada adamları bilen teşik kemesi bilen. Ana şu sahanlı padişahı kegen kemelerde hammasını musadara kıpı yatıyordu. Hop kemeni tartıp boyu yatıyordu kelekkenlerde. Hammasını musadara kıl yatıyordu. Şimdi padişahı adamları gelip, bana şu teşik kemeni ham musadara kıl yatıyordu gelip karadı teşik eken. Ha bu teşik eken de ötüp geçişti. Şimdi kemeci ne yaptı? Alhamdulillah diye yaptı. Kaçan? Hikmetini düşüngenden ki. Çünkü buradalar Kıyamet günü de Allah Teala siz bilen bizi üstümüzge bergen, bizge yok muyduyan işlerinin hikmetini kıyamet günü de pardasını açarken. Kıyamet günü de bana şu kaderinin sırrını açarken, hikmetini bildirgeni de kalplerimiz razılıktan, şükürden eğilip giderken. Yakşiyen vermeyen eken sen parvardigar, o şimdi şu soru gelirse mi? Çünkü bergenin de bana kop giderdim eken. Yani kaytarıp etmemiz. Allah bir benden yaxshi görse, onge hikmetini ato etedi. Hemen yu'tal hikmete fakat utiye hayran kathira. Yani kimge hikmet verilgen bilsa, arkası da cüdü katta hayriyet verip de Allah Ta'ala bunge. Demek, ne mi iş bilsa ne dediğimiz? Yani biz gibi kadın iş bilsa, şunali zor oldu, yaşı oldu, menkütkende kabı oldu. Yani biz etkende kabı olmasa ne dediğimiz gereken? Bunun yanı neması var? Maşallah. Yani kıyamette şu hikmette hemen Allah Ta'ala, Kaderde pardasını açadı, körsatadı, şunda kalbimiz erip giderken. Hani ittirak şunu düşünsek ya? Çünkü Rabbimiz bizi azablaştan beyhacat buradırlar. Rabbimizge kereği yok bizi azablaş. Rabbimiz bizi aksince yaş göredi. Yaş görgeni ki şu musibette beredi. Elbette bunun arkasındaması var. Şu şiar basın bizge. Keliyle şunki keliş olaydı. Bizge yakın ediyen bir iş oldu mu? Öke biz düşünmeyen iş oldu mu? Bu oldu da. Yani kaka burası bu oldu. Yani ne dediğimiz? Bunun arkasında bir hikmeti var değilsiniz. Sizi payınız yekete vermez. Cezaba gözsüzden bu oldu. Sıkılıp insult bu sözden bu oldu. Sahır bu sözden, davlayana bu sözden bu oldu. Ondan göre ne makali? Ne dediğin? Bunun arkasında hikmeti var değil. Eğer biz bana şu hikmetini anlasak, men kılıçlık, ato qilishlik ekanligini anglaymiz. Ato qilishlik, man qilishlik bo'lib qolish mumkinligini anglaymiz. Gohida ato qilishlik, man qilishlik bo'lib qolish mumkin. Gohida man qilishlik, ato qilishlik bo'lib qolish mumkin. Buning orqasida nimasi bor? Payg'ambarimiz aytadilar, ajaballi amril mu'min. Inna amrahu kullahu khayrun. Mu'minning ishi ajablanarlik. Mu'minning ishiga hayron qolaman deyaptilar Rasululloh. Uni ishlarining hammasi u uchun yaxshilik. Va bu faqat mu'minga berilgan. Yaxshilik yetsa, Allohga shukr keltiradi, uni foydasi. Yomonlik yetsa, sabr qiladi, bu ham uni foydasi. Yaxshi kun kelsa ham sizga foydasiga, yomon kun kelsa ham sizga foydasiga, faqat kimga bu? Faqat mu'minga.
Nima deyish kerak muvaffaqat? Albatta buni orqasida hikmati bor. Alloh taolo bizni sinab imtihonga uchratib, dunyoni torqib qo'yishi mumkin. Kambag'al qilib qo'yadi, yomg'ir yog'may qo'yadi. Shunda musulmon bada janamozga turadi. Allohdan yomg'ir so'raydi. Bandani qarzga kiritib qo'yadi. Janamozga turib Parvardiga najot ber deydi. Demak, shu musibatlar uni foydasiga ishlaydi. Alloh taolo o'zining mavlolarini albatta saqlaydi. Qarang, Alloh bizni mavloyimiz, deyapmiz. Endi Alloh o'zini mavlolarini nima qiladi? O'zini do'stlarini albatta saqlaydi. Muso alayhissalom. Mana payg'ambarlar tarixiga murojaat qilaylik. 600 ming kishilik yahudlarni Misrdan olib chiqib ketdi. Dengizga borib taqaldi. Bu katta karvonni avvali. Orqa tomondan Fir'avn qo'shini bilan keldi. Ikki jamoa bir-birini ko'rdi. Shunda Muso alayhissalomning hamrohlari qala ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning hamrohlari biz aniq tutildik deyishdi. Aniq tutildik deyishdi. Oldida dengiz, orqada Fir'avn qo'shini. Qayoqqa qochadi? Shunda Muso alayhissalom qala kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Nima dedi Muso alayhissalom? Yo'q, Robbim men bilan dedi. Meni mavloyim dedi. Muso alayhissalom Allohning do'sti, mavlosi. Alloh taolo Muso alayhissalomning Robbisi, mavlosi, hojasi. Yo'q, Robbim men bilan. Albatta u meni najot yo'liga boshlar dedi. Najot yo'li qanday bo'ldi? Hassasini, asosini dengizga tegizdi. Banu Isroil o'tib ketdi, Fir'avn cho'kdi. Yunus alayhissalom o'zini qilgan xatosi tufayli kitni qorniga kirib ketdi. Dengizni tagida yotibdi. Endi Yunus alayhissalom Alloh taoloning do'sti, mavlosi. Alloh taolo Yunus alayhissalomning Robbisi, mavlosi, hojasi. Nima deb duo qildi? Mana aytingchi, telefon yo'q. Havo yo'q, yorug'li yo'q, hech narsa yo'q, dengizni tagi, kitni qornida yotibdi. Kim qutqaradi bu bandani? Alloh azza va jalladan boshqa. Astagfirullah. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qorong'u zulmatlardan turib, hech iloh yo'q, magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim deb nido qilgan paytini eslang. Fastajabna lahu va najaynahu minal g'am va kadalika nunjil mu'minin. Alloh taolay aytadi, bas biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am g'ussadan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot beramiz. Alloh taolo o'zini do'stlariga, mu'minlarga mana shunday najot beradi. Birodar, aniq ishoning. Robbingiz duoingizni eshitadi. Robbingiz sizning holatingizni ko'rib turibdi. Unga iltijo qilayotganingizni ko'rib turibdi, bilib turibdi. So'raganingiz bermayaptimi, bir hikmati bor deb qo'yavering. Lekin bir kun keladi, albatta sizga Alloh taolo najot beradi, yordam beradi. Qul lan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana. Ayting, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur, u bizning hojamizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohga suyansinlar. Kimga tavakkul qilamiz? Allohga tavakkul qilamiz. Xo'p, mana endi Alloh agar bizning mavloyimiz bo'lsa, bizga nima bor? Kimning mavlosi, hojasi Alloh bo'lsa, unga omonlik bor. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Agar bilsangiz aytingizchi, qaysi guruh qo'rqmay, xotirjam bo'lishlikka, omonlikka haqliroq? Iymon keltirgan va o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. Kimni mavlosi Alloh bo'lsa, unga hikmat beriladi. Va man yu'tal hikmata faqad utiya khayran katira. Agar Robbingiz Alloh azza va jalla sizni mavloyingiz bo'lsa, sizga hikmat beradi. Endi kimga Alloh hikmat bergan bo'lsa, ulkan yaxshilikni beribdi. Buning orqasida nimasi bor? Xotirjamsiz ketaverasiz. Bir hikmati bor buni. Alloh shuni xohlabdimi? Demak, bitta yaxshilik bor menga deydi, alhamdulillah deb ketaveradi. Pulingiz berma, bor yo'qol dedi. Ottildingiz pulingizga. Siz qilasiz, qiylanib topgansiz. Molingizni, mashinangizni qo'yingiz o'g'irlab ketdi. Yo'q. Yo'q. Nima deysiz? Buni ham bir hikmati bor deysiz. Bo'lmasam nima bo'lishingiz kerak? Dalil bo'lishingiz kerak. Institut olishingiz kerak. Sahr bo'lishingiz kerak. Lekin nima deysiz? Meni mavloyim Alloh,
shu kunni berdi, Alloh shuni xohlagan ekan bo'ldi. Buni orqasida menga bitta hayriyat bor. Buni hikmati bor. Kimning mavlosi Alloh azza va jalla bo'lsa, unga rizo bor. Hayotidan rozi bo'laveradi. Qanday kun kelmasin, rozi bo'ladi. Yaxshi holat kelsa tushunarlik, ammo yomon musibat keladigan bo'lsa, buni orqasida hikmat bor deydi, rozi bo'ladi. Demak, agar bizning mavloyimiz Alloh taolo bo'ladigan bo'lsa, bizga omonlik bor, bizga hikmat bor, bizga rozilik bor. Rozilik bor. Zalika sababi nima desa, zalika bi annalloha mavlalladina amanu. Chunki mu'minlarning mavlosi kim? Alloh. Shuning uchun ularga mana shunday narsalar beriladi. Xato qildingiz, jazo tezda keldi. Isrofga kirdingiz, tezda faqirlik keldi. Kibr qildingiz, xor bo'ldingiz. Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Yunus alayhissalom Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketuvdi, darrov musibat keldi. Darrov keldi. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketdi 50 ta kamonchi. Darrov musibat keldi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, darrov musibatni berar ekanki, to'xta banda, qayt. Meni eshigim oldiga kel, tavba qil, haqqa yur. Odamlarni ko'ramiz. Zulmni ham har turligini qiladi. Tuhmatni ham har turligini qiladi. Haromni ham har xilligini qiladi, lekin jin ham demaydi-da. Og'rimaydi ham, tishi ham og'rimaydi, chachi ham to'kilmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Nimaga? Bu Alloh yaxshi ko'rgandan emas, bu istidroj deyiladi, birodarlar. Agar Robbimiz, Alloh bizni mavloyimiz bo'lsa, bizdan xato bo'lganda o'rnida musibat keladi. Musibat kelganda buni hikmati bor deb aytamiz. Xotima. Alloh bir bandasini o'zining inoyatiga olsa, musibatlar sababli o'zining itoatiga boshlayotgan bo'lsa, bas bu banda ulkan xayriyat ichida ekan, ulug' ne'mat ichida ekan. Bas Alloh azza va jalla bunday bandasining ishini o'zini qo'liga olibdi. Chunki Alloh musulmon kishining mavlosi hojasidir. Allohu valiyulladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Alloh mu'minlarning do'stidir, mavlosidir, hojasidir. Ularni qorong'u zulmatlardan yorug'lik nurga chiqaradi. Kofirlarning do'stlari, mavlolari, hojalari esa shaytonlardir. Ular kofirlarni yorug'lik nurdan qorong'u zulmatlarga chiqaradilar. Ana o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. Alloh taoloning eng go'zal ismlaridan Al-Mawla, Al-Wali, Mavlo, Do'st inson uchun eng yaqin ismlardan. Seni hojang, mavloying ishing uni qo'lida, ustingga ne'matlarni yuboradigan, qalbingga xotirjamlikni beradigan, nafsingni, jasadingni, kelajaging ishini o'z qo'liga olgan, iymoning, aqiding, aloqalaring ishini o'zining qo'liga olgan Robbing Mavlo, Al-Mawla, Al-Wali subhanahu va taolodir. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.